Als die US-Armee nach den blutigen Ausrottungsfeldzügen gegen die Prärie-Indianer in der zweiten Hälfte des 19. Jahrhunderts zum unumschränkten Beherrscher der weiten Prärie geworden war, wandten sie ihre Aufmerksamkeit dem Gebiet westlich der Rocky Mountains zu. Die dort lebenden Jäger- und Fischervölker hatten frühzeitig gelernt, Vieh zu züchten. Speziell auf die großen Pferdeherden der friedlichen Indianerstämme hatten es die Räuber in den blauen Uniformen abgesehen. Auch die Herde der Nez Percé, die an den Hängen der Rocky Mountains graste, sollte dem Zugriff der uniformierten Pferdediebe nicht entgehen. Ok Patli Sardar. Szenarii muallifi Gottfried Kolditz. Rejissor Konrad Petzold. Tasvarchi Otto Hanisch. Musavir Heinz Röske. Bastakor Karl Ernst Zasse. Rollerde Goyko Mitic, Nazak Dorjin, Batsacek, Klaus Mangen, Milan Belli, Gizo Weisbach, Jürgel Heinrich, Uze Jelinek. Asselmedia.net takdim etadi. 19. asrning 2. yarmida Amerika harbiy qo'shini hindu qabilalarini qirg'in barot qila boshlagandan so'ng adog'i yo'q hududlarning to'liq xo'jayiniga aylandi. Amerikaliklar tub aholi hindularni ota-bobolari yeridan quvib, ularni doimiy nazorat ostida rezervatsiyada yashashga majburlashardi. Ko'k mundir kiygan qaroqchilar ayniqsa mahalliy xalqning otlariga ishqiboz edi. Dara va qoyali tog'lar yastangan ulkan hudud burni teshilganlar qabilasiga tegishli edi. Bu qabilaning uyurlari ham harbiy kiyimdagi ot o'g'rilarining qo'liga tushdi. Ko'k mundirlar! Ular otlarimizni olib ketyapti. Nima gap? Nima bo'ldi? Bosqinchilar, ular otlarimizni olib ketishyapti. La'nat talonchilar! Otlarimizni olib ketishyapti. Ularning adabini berib qo'yish kerak. Bosqinchilar, ular otlarimizni olib ketyapti. Bu nohaqlik. Ular askar emas, talonchi. Biz erkin xalqmiz. Qachongacha ularning qilmishiga chidaymiz? Jim bo'ling. Seni qutlashga ruxsat ber, Sardor. Menda buyruq bor. Ot o'g'risi menga buyruq beryaptimi? O'qing, serjant.
Teşilgen burullar kabilesi sardarı genama. Buyur hemen. Seni kabilen Oqko'l yanındaki rezervatsiyaga ko'chib o'tish kerak. Sizlarga qarashli uyur esa zudlik bilan Lekpay qal'asiga olib borilsin. Bunday buyruqqa bo'ysunmayman. Biz erkin odamlarmiz. Bu zamin ajdodlarimizdan qolgan. Hech qayerga ketmaymiz. Otalarimiz va ularning bobokalonlari shu yerda yashab o'tgan. Sizlar ishonch kelishuvini buzyapsiz. Sardor, hozircha sen bilan do'st sifatida gaplashyapman. O'rtamizda tinchlik bo'lishi kerak, ammo qo'shningiz Kayuslar bizni askarlarimizga hujum qilib, ularni o'ldirishyapti. Serjant Anderson, ortiqcha shovqin solinmasin. Siz otdingiz Marandel, bir pas jim tura olmadingizmi? Polkovnik Howard'ni nishonga olgandi. Sizni ham o'ldirib qo'yishi mumkin edi. Bas qiling, otingizni yoniga boring. Oq pat taqqan iningni ko'rmayapman. Kichik sardor qani? U 2 oydan beri ayiq ovlab yuribdi. Chinarli. Faqat bitta yo'li qoldi. Boshqa qabilalarga o'xshab Kanadaga ketish kerak. U yerga borish osonmi? Otlarimizni tortib olishdi. Bolalar, ayollar, qariyalar bilan piyoda keta olmaymiz. Otlarni qaytaramiz. Qanday qilib? O'sha iblislarning yoniga borib, iltimos otlarimizni qaytaring deymizmi? Baxtimizga polkovnik omon qoldi. Amerikaliklar biz birinchi bo'lib hujum qilishimizni kutib turishibdi. Ota-bobolarimiz hamma qo'shnilar bilan tinch va totuv yashang deb o'g'it berishgan. Miltiqlarni yashiring. Birorta ham o'q otilmasin. Sardor, siz o'sha la'nati bosqinchilar indamay qarab turishadi deb o'ylaysizmi? Ular uyurni qaytarishmaydi. Jangsiz ola olmaymiz. Otlar bizning hayotimiz. Ularsiz rezervatsiyaga borishimizga to'g'ri keladi. U yerda esa ochlikdan qirilib ketamiz. To'g'ri, miltiqlarimizdan o'q uzilmasin. Yo'q. Birorta ham amerikalik bizni qo'limizdan olmasligi kerak. U yerni bir o'zing qaytarmoqchimisan? Bizni ham olib ket. Sizlar shu yerda keraksiz.
Polkovnik, kayuslar. Ular bizni o'rab olyapti. Xayrli kun, serjant. Uzr, xayrli kun, ser, lekin... O't och! Ularning o'qi bizgacha yetib kelmaydi. Bu ularning yeriga qadam bosmaslik uchun ogohlantirish xolos. O'q otishni bas qiling. Serjant, eshitaman, ser. Harbiy harakatlar kundaligini oching. Kun, vaqti. Düşmanlarının ayovsiz hücumu daf etildi. Bitti zobit bilan ikkita askar yaralandı. Washington için şu xabarning o'zi yetarli deb o'ylayman. Kayuslar tini bilmay hücum qiladi. Nega qo'shin suskashlik qilyapti? O'q-dorilarimiz tugab qoldi. Harbiy guruhlar kayuslar izidan tushgan. Bu yer yonida Mayor Benningham, Serjant Anderson va to'rtta askar qoladi. Randall. Eshitaman, sir. Kicks. Sir. McCoy. Eshitaman, sir. Hunter. Eshitaman, sir. Katta uyurni poylash uchun kam emasmi? Serjant. Eshitaman. Yo'lga chiqishga buyruq bering. Xo'p bo'ladi. George, boshqa ilojimiz yo'q. Bir amallar sen. Billy. Bir necha kun kutib tur. U yurni qal'aga haydab boraylik, keyin kayuslarga vaqt ajratamiz. Hozir men uchun yaxshi imkoniyat tug'di, George. General Gaber yo'lga tushgan, nahotki g'alaba qozonish imkonini unga berib qo'yadi deb o'ylasang. 2 kundan keyin qaytib kelaman. Zobit Brooks. Eshitaman, ser. Siz ham shu yerda qolasiz. Serjant Andersonga suyaning, uning bu ishlarda ko'zi pishgan. Xo'p bo'ladi, ser. Har doimgidek eng xatarli topshiriq paytida polkovnik Howardning esiga doim men tushaman. U yer yonida qoling, Randall. Charlie, biroz dam olamiz. Bizni nima kutayotgani noma'lum. Jinerson. Hunter, 900 gacha sanashni bilasanmi? Nima deding? 900 gacha sanashni bilasanmi? 900 gacha. 900 gacha? Ha. Har kuni otlarni 3 marta sanab chiqish kerak. Birdan boshlab davom ettiraverasan. Xo'p. Polkovnik 2 kundan so'ng qaytadi. Yaxshi, mayli. Bu aytgandek bo'la qolsin. Bir amallarmiz. Keyin uni shohona kutib olamiz. Sir, gapirishga ijozat bering. U yurni bu yerda tutib turish yaramaydi. Bu nima deganingiz? Serjant hindularning otini yaxshi biladi. Bu yur istagan payt uyi tomonga borilishi mumkin. Shunda ularni hech narsa to'xtatib qololmaydi.
Serjant. Unda uyur atrofidagi o'tlarni yoqing. Bajaring. Lekin hamma yoq tosh-ku. Agar portlat desangiz. Nega anqayib turibsiz? Bajaring. Qantil, aravadan poriq keltiring tez. Ushlang. Tez bo'l, jinursan. Bir narsani unutmang, zobit. Bu yerda buyruqni men beraman. Siz to o'ylaguncha uyur tarqab ketadi. Faqat o't yoqish bilan ish bitadi deb ham tama bo'lmang. Yoqing. Ketdik. Tezroq yigitlar. Otlarni ichkariga haydang. Qantil, eshitaman. Toza suv olib keling, achchiqqina qahva ichamiz. Xo'p bo'ladi. Mayor bizga ham qo'shiladi deb o'ylayman. Hozir. Juda soz Anderson. To'g'ri, tutun tarqalmaguncha kayuslar hujum qilishga botina olmaydi. Ammo keyin otlarni Lekbey qal'asiga haydab boramiz. Buni sizni taklifingiz deb qabul qilamiz. Buyruq esa quyidagicha: polkovnikni shu yerda kutib turish. U yursiz, a? Polkovnikka otlar egalari yoniga qaytib ketdi deymizmi? Bugun yo'lga tushmasak, otlar ertaga orqaga qaytib ketadi. Shoshilishimiz kerak. Ha. 5 ta askar bilan uyurni ushlab qola olmaymiz. Agar gapingiz bo'lsa, serjant, unda menga murojaat qiling. Kim ekanimni unutmang, tushunarlimi? Ha, ser. Qo'y, menga qara. Tur dedim. Tur. Yo'qot bu baliqni. Qani? O'rningdan tur. Qarshilik qilishni o'ylama. Otib tashlayman. Hozir seni arqon bilan bog'layman. Endi men asirimsan, tushunarlimi? Hey! Bu yoqqa qarang. Baliq qovurayotgan ekan. Buni qarang. Hindu baliq qovursa-ya. Qayerda ekan? Sezdirmay yoniga bordim.
arqon bilan bog'lab asir oldim. Sen bog'ladingmi? Sen kayuslardan emassan, bu yoqqa kel. U Matil qabilasi jangchisiman. Tushunarli. Kayuslar yerda nima qilib yuribsan? Bizda jangchilar ko'p, lekin ayollar kam. Yigitcha qayliq izlab yuribdi. Bu yerlarni yaxshi bilasanmi? Hamma yerni, tog' va o'rmonlarni yaxshi bilaman. Kayus qizlarni hammi? Serjant, u bilan gaplashib ko'ring. Pichoqni esa olamiz. Bu katta daryo. Bu avval shimolga. Keyin g'arbga buriladi va boshqa daryo bilan qo'shiladi. Selma daryosi bilan. Tog' yon boshidan kayuslarning yeri boshlanadi. O'sha yerda ov qilishadi. Yo'q. Kayuslarning ov hududi shamol tog'i yonida tugaydi. Ular daryo bo'yidan nariga o'tmaydi. Chindan bu yerlarni yaxshi biladiganga o'xshaydi. Uni yo'l boshlovchi qilib olish kerak. Kayuslardan ehtiyot bo'lish kerak. Bu topshiriqni bizdan ko'ra ancha yaxshiroq bajaradi. Hayronman. Notanish hinduga uyurni ishonib topshirish. Siz nima deysiz, Anderson? Fikrimcha shunday qilganimiz ma'qul. Unga kiyim kechak bering. Xo'p. Bu yoqqa ber. Ushla, Charlie. Uni yasatib qo'yamiz. Shunqor tayyor. Qurolni qayerga yashirding? Qabilamiz odatiga ko'ra, qayliq izlab ketgan jangchi qurolsiz yo'lga tushadi. Serjant, qasamiyat qabul qilish uchun hamma saflansin. Seni yo'l boshlovchi qilib tayinlayman. Tushunarlimi? Saflan. Qasamiyat qabul qilish uchun rostlan. Men Amerika harbiy qo'shin askari sifatida har doim buyruqlarni bajarishga boshliqlarimning buyruqlarini so'zsiz bajarishga qasamiyat qilaman. Tarqal. Endi sen Amerika qo'shin askarisan. Meni barcha buyruqlarimga so'zsiz bo'ysunishing kerak. Qoyillik qilsang otilasan. O'zingni tanishtir. Isming nima? Bu sir bo'lib qolsin. Men tayyorman. Buyurna. Ne hübsche kleine Bibel hat er. Aber die Eidesformel kann er nicht. Ist dir klar, dass du die Armee blamiert hast? Hey, Hunter, wir reden mit dir. Lass mich in Ruhe! Ja, du lass ihn in Ruhe! Das ist die Strecke. Shu yo'ldan uzoqroqqa olib ketishimiz kerak. Otlar kimniki? Ular harbiy qo'shin mulki, ya'ni bizga tegishli. Otlar faqat o'z qabilasi chaqirig'iga javob beradi. Shu rostmi? Ha. Teshilgan burun qabila sotlari. U yurni bugun oq daryo bo'yiga olib boraman. Ey,
Eine sehr weite Strecke für den Rest des Tages, aber der Vorschlag ist gut. Dort haben wir genügend Wasser, gutes Gras und Deckung gegen einen überraschenden Angriff. Dort können wir den Colonel erwarten. Er muss dort vorbeikommen. Unda yo'lga tushamiz. Hantel, ha, olovni ochar, ketamiz. Tez bo'l. Unga ishonsa bo'ladimi, Charlie? In zwei Tagen sind wir am Fort. Den Scout hat uns der Himmel geschickt. Der Himmel. Verdammt, nein, ich. Ich habe ihn gefunden und gefangen genommen. Gefangen genommen und gefesselt. Mit verdammten Fesseln. So hier. Mit den... Nein. So. Warum habt ihr Idioten das Pulver nicht ausgegraben? Au! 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 Tezroq. Seningcha bu nima? Balki kayuslardir. Tiniq ko'l yonida bizga pistirma qo'yishlari mumkin. Bu ayg'oqchilar. Bu yerda pistirma yo'q. Negadir polkovnik Howard o'tgan yo'lda bitta ham hindu ko'rinmaydi. Den Scout gesehen? Ingiz Marendal? Görmedim, sir. Kızıl telli geç onu bulmaydı. Tek dur. Brooks. Ha, sir. Bitta miltig'i yetmayapti. Hindu ham yo'qoldi. Hali ham o'sha hinduni olib to'g'ri qildik degan fikrdamisiz? Ammo aldamadi. Daryo bo'yigacha olib keldi. Balki kayuslar hozir qayerdaligini bilishga ketgandir. Ular izimizdan kuzatib kelganini sezmadingizmi? Kayuslarmi? Osh qani ular?
Hamani qorni och. Ehtimol qiziltalli biror yemak olib kelar. Qantal. G'ildirakka nima bo'ldi? G'ildirak noz emas, o'q sinibdi. Bu yoqqa araba yura olmaydi. Jenorsan. Also ich begreife das nicht. Eine ganze Gruppe Cayuse-Krieger uns im Nacken. Wie kann sowas möglich sein? Colonel Howard müsste doch... Er wollte doch... Sir, hauen Sie doch ein paar Stunden aufs Ohr. Ich kann jetzt nicht schlafen. Überlegen Sie doch mal, wenn der Plan vom Colonel nicht aufgegangen ist, dann sind wir doch alle... Sagen Sie es ruhig. Im Eimer. Tinchlan. Seni qishlog'inga hujum qilganlardan emasman. Kimsan? Kayuslarni ogohlantirmoqchi edim. Ammo ancha kech qolibman. Sen ayg'oqchisan. Senga hech narsani aytmayman. Men bilan ketasan. Ammo bilib qo'y, nimaiki yuz bermasin. Og'zingni ham ochmaysan. Dieser verdammte Kerl. La'nati qizil tanli bizni aldadi. Shu yerga olib kelib, o'zi qochib qoldi. Qopqonga tushdik. Garob olayman. La'nati hindu hozir kayuslar bilan bitim tuzyapti. Menga xayliq kerak. Evaziga bir uyur ot, 7 ta pahlavon Amerika harbiysini olasiz. Yoniga yana 7 ta miltiq bilan 600 ta o'qni ham qo'shib beraman. Yolg'on gapirayotgan bo'lsam, jin ursin meni. Yana bir narsani unutding, Charlie. Polni 3 shisha viskisi bilan mayorni qahvasi ham bor. Kiks, bo'lmag'ur gaplarni qo'ying. Serjant, nega qorovul yo'q? Serjant, sizdan so'rayapman. Jem. Biror marta hindularning ot yoniga yaqin borib ko'rganmisiz, sir? E'tiboringiz uchun hozir bizni 900 ta ot qorovullab turibdi. Kayuslarning ayg'oqchilari bo'lsa kerak. Biz esa ularga yaxshi nishonmiz. Hamma panaga o'tsan, tezroq. Kuyovku? O'z boshimchaliging uchun o'lim jazosi kutmoqda. Seni harbiy tribunalga berib otishlarini buyuraman, tushunarlimi? Bu qiz kim? Uni qishlog'iga o't qo'yishibdi. Faqat u tirik qolgan. Qariyalar, bolalar, ayollar hammani o'ldirishibdi. O'ldirishibdi degan? Kayuz jangchilari qani?
Men uchun bu tushunarsiz jumboq. Nega ular bizga hujum qilmayapti? Bor yo'g'i 7 kishi bo'lsak, ulardan yashirinishning sira iloji yo'q. Sendan so'rayapman, yo'l boshlovchi. Kayuslar qani? Bizdan nimanidir yashirayotgan ko'rinasan. Jangchilar ovga ketgan deyapti. Tamam bo'ldik. Kayuslar bizdan o'ch oladi. Yo'q, hushyor turishimiz kerak. Ot terlab ketganini ko'rdingizmi? Demak, uzoq yo'l bosgan. Polkovnikning maqsadini tushuna olmayapman. U kayuslarni jang qilishga majbur qilyapti. Ehtimol. Unda bizga qiyin bo'ladi. To'g'ri. Qizni qayerdan topdi? Rostdan ham unga ishonasizmi, Brooks? Balki kayuslar bilan tili birdir. Kayuslar bilan umatillar bir-biriga dushman qabilalar, sir. Unday bo'lsa mayli. Pol, menga bir qultum viski ber. Ana va qiz uchun. Yo'l boshlovchi uni jarohatini kuydirmoqchi. Ha? Hindu ayolgami? Bermayman. Hay, hay, bu nimasi? Shishani menga beringlar. Endi istagancha urishaveringlar. Bu nima qilganingiz? Uni ushlab turibman. Uni nima qilasan? U men bilan ketadi. Ertaga kechgacha Atokoma devonigacha yetib bora olamizmi? Yo'l azobiga chiday olarmikan? Bayuslar tog' o'ch olmaguncha tinchishmaydi. Atokoma devonida esa. U yerda nima bor? Kayuslarning ayg'oqchilarini ko'rdim. Tosh davonigacha yetib olish kerak. Tosh davoni? Ancha aylanishga to'g'ri keladi. Qariyb bir kunni yo'qotamiz. Qay uzoq. Ammo kayuslar bizni tinch qo'yish uchun ularning yerdan chiqib ketishimiz kerak. Wir müssen über den Kamjawal. Den Kamjawal? Hoffentlich weiß der Scout vom Colonel und der Abteilung nicht mehr, als er verrät. Ist der Vorschlag, den Umweg zu reiten, wirklich gut, Lieutenant? Wir müssen es riskieren. Bunaqa tezlikda yurish borib turgan nodonlik. Kun bo'yi orta chayqalib yursam ham mayli. Faqat qal'aga eson-omon yetib olsam bas. Menga miltiqni ber. Bu itvachani otib tashlayman. Makoin, uyur yoniga boring. Randall. Kayuslarning qo'liga tushmaslik uchun olis yo'lni tanladik. Siz ahmoqsiz, chunki u qizi bularning e'tiborini tortyapsiz.
Tinchlan, Charlie. Birinchi imkoniyat tug'ilishi bilan undan o'ch olaman. O'zingni bosh, Charlie. O'ylab ish qil. Men doim o'ylab ish qilaman. Mir ist was liegen geblieben. Hier, du Spaßvogel. Danke. X, was ist denn mit Ihnen los? Darf ich nicht auch mal vom Pferd fallen, Sarge? Oder immer nur Charlie? Du bist ein Freund. Ach, geschenkt. So, ihr beiden kommt mit mir. Aber mit den Packpferden. Los, hol es! Ja! Hey! O'zbekcha filmlar va seriallar makoni aslmedia.net. Ko'rdingizmi? Sal bo'lmasa, meni o'ldirib qo'yishardi. Menimcha, bularni barini yo'l boshlovchi uyushtirgan. Meni o'limim sizga juda qo'l kelardi, to'g'rimi? Qabrim yonida bir og'iz gapirish bilan izzatim tugardi. Va siz o'rnimni egallardingiz. Bu eng tor joy. Rostanmi? Bu daradan o'tib bo'lmaydi. Ketdik. Olg'a. Eshitdingizmi? Sen uchun bu ish qiyinchilik tug'dirmaydi. Chunki otang qo'shinda portlatuvchi bo'lib xizmat qilgan. Men otam? Yo'q. Sizni otangiz deb o'yladim. Nega unaqa deb o'ylading? Otam Silver City klubida artist bo'lib ishlagan. Demak, men noto'g'ri tushunibman. U g'arbiy xizmatda bo'lgan deb o'ylardim. Ushla. Menga qarang, tushunmadim, nega o'tmishni gapiryapsiz? Hozir otangiz qayerda? Chindan ham shunaqada? Qo'y sekinroq. Bu balo portlab ketishi mumkin. Esingizni yedingizmi? Qo'rqma, hech narsa qilmaydi. Tashlang uni, tashlang. Tashlang. Buncha qo'rqoq bo'lmasang. Nega ayg'oqchilaringiz daraga bizdan oldin o'tib ketdi? Bo'la ulardan so'ra. Tur. Menga qara, qizil tanli. Shunda joning kimni qo'lida ekanini bilasan. Ana va xonimchasi uchun ot tanlab keyin u bilan qochmoqchi bo'ldi. Butun uyurni olib ketmoqchi edi. Galvarslar, yo'l uzoq. Uni oti ikkita odamni ko'tarib yura olmaydi. Endi bu dara orqali faqat yumron qoziqlargina o'ta oladi. Qal'aga yetib borishni istasang, hindu ularni o'z holiga qo'y. Serjant, portlatishga siz buyruq berdingizmi? Men ham mayor ham unaqa buyruq bermagandik. Shunday qilmasak bo'lmasdi. Vaqt kutib turmaydi. Kayuslarning ayg'oqchilari ortimizdan qolmay izmiz kelyapti. Hozir ular qayerda? Daradan o'tisha olmaydi. Atakomadan o'tib kelishiga to'g'ri keladi. 2 kun tin olishimiz mumkin. Shu vaqt ichida qal'aga yetib olamiz. Juda soz. Jarohating ancha tuzalib qoldi.
Bu gelverslar şu paytgacha bizni ayg'oqchilarning ishoralarini va sen teshilgan burun qabilasidan ekaningni bilishgani yo'q. Amerikaliklar xuddi ko'rsichqonlar kabi g'irt so'qir bo'ladi. Kechasi hammasini o'ldiramiz va shunda uyinga qaytib ketasan. Yo'q. Sen o'z qabiling uchun o'ch olmoqchisan. Intiqom ko'zni ko'r qiladi. Polkovnik o'z qo'shini bilan hozir qayerda ekanini bilish uchun Atakoma davridan o'tishimiz kerak. Aks holda amerikaliklar meni qo'lga olishadi. Bu yerda nima qilyapsan, Charlie? Narga dunyoga jo'natish uchun qizil tanlini kutib turibman. Undan bir zumga bo'lsa-da ko'z uzganim yo'q. Rahmat, Pol. Bir qultum viski ichasanmi? Ha. Yana ovqat tiqilib qolmasin. Serjant. Topshiriq bajarildi. Yigitcha ikkalamiz topshiriqni yaxshi bajarganimizni aytmoqchi. Ha. Hey, Paul, so wird das doch nicht. Du hast vergessen, die Hosen auszuziehen. Ei, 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 bleib ruhig. Mädchen nicht gegönnt. Nicht gegönnt. Ich wollte ihm helfen, er wusste nicht mehr, wo es lang geht. Los jetzt! Hoi, Sir. Sir, yo'lboshchi g'oyib bo'ldi. Serjant Anderson gelanat qizil tanli bir marta qochmoqchi ekanini aytgandim. Serjant gapimga ishonmadi. Tezda qaytib kelishiga ishonchim komil. Bu haqda hali yana gaplashamiz, serjant Anderson. Hozir esa uni topib keling. Top bo'ladi. Randall, men bilan. Teshilgan burullar qabilasining g'ururi qayerda qoldi? Kichik sardor o'zini Matila Hindusi deb amerikalik harbiylarning qon sachragan kiyimida yuribdimi? Nimasi bu? Ba'zida ayyorlik ochiq jangdan ko'ra yaxshiroq. Dushman bilan ochiq jang qilishdan qochyapsiz. Kanadaga qochish paydasiz. Yashab qolishni istaymiz. Shu ham hayot bo'ldimi? Ham o'ladi. Ammo o'z e'tiqodiga sodiq qolganlarni eslashadi. Kayuslar sizlardan farqli o'laroq doim mart bo'lishgan. Meni qabilamdan kayuslar doim bir-biriga dushman bo'lgan. Endi esa kim haqiqiy do'stu, kim dushman ekanini yaxshi bilib oldik. İki dakika
Kayus bilan jarboydagi o'tlar orasida o'tiribdi. Qochib ketmasidan ularni qo'lga olish kerak. Jonim bilan miltig'imni taxtasida yana bitta o'yiq yasayman. U yurni Takoma dovonidan olib o'tmoqchimisan? U yerdan o'tib bo'lmaydi. La'nati Xovardni. Qal'ada qo'lga olamas. Uni ocharchilik azobi kutmoqda. U yaramasni qo'shini bilan qurshovga olib yo'q qilamas. Ammo qal'ada hamma narsa bor. Qal'ada ko'rgan narsalari unga yoqmasligi aniq. Ormonda ikkita oq tanli askar yuribdi. Ular oq pat qadagan og'amizni kutib turgan ko'rinadi. Bu senga tanishmi? Uni askarlarni biridan topib oldik. Teshilgan burullar qabilasi intiqom haqida unutmagan deb umid qilamiz. Hech qachon. Hey, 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 hey! Javob ber. Kayuslar butun yo'l davomida bizni izimizdan kuzatib kelishdi. Askar Rendel o'q uzib qayerda ekanimizni oshkor etib qo'ydi. Darada esa ularni juda yaqindan ko'rdim. Shunchalik yaqinmi? Nega bu haqda aytmading? Nega ularni yoniga bording? Yaralangan qabila do'stlarimni izlab kelgan deb o'yladim. Ana u qizni nazarda tutyapsanmi? Javob ber. Yo'q. Unda kimni? Kayuslar nima deganini aytsang, seni qo'yib yuboraman. Ular polkovnik Howard bilan uning qo'shini qayerda ekanini bilishadimi? Javob ber. Ha, tushunaman. Indamaysan. Chunki sen dushman bilan til biriktirgansan. Seni shuncha ogohlantirishimga qaramay, ikkinchi marta beruxsat ketib qolding. Shuni deb oddiy askar Charles Randall halok bo'ldi. Tergov ishi tugatildi. Harbiy tribunal hukmini e'lon qilaman. Umatila qabilasi vakili. Amerika harbiy qo'shini askari beruxsat ketgani va dushman bilan til biriktirgani uchun o'limga mahkum etiladi. Hukm tezda amalga oshirilsin. Serjant Anderson. Eshitaman. Askarlar saflansin. Xo'p bo'ladi. Safga tizil. Onga. Qadam tashla. To'xta. Chapga. Nishonga ol. O't och. Tabriklayman. Sizni bu fikringiz juda ishonarli chiqdi. Endi u hech qayerga ketmaydi. Tommy, menga to'g'risini ayting. Uni chindan ham otib o'ldiramiz deb o'ylaganmiding? Ha. Sen otgan birinchi odammi?
Ha. Balki bosh terisini ham olarsan. Qo'ysangizchi. Hinduni jon deb Charlie'ni ortidan yuborardim. Paxtavon o'qlar, la'nat Anderson. Ha. Seni tanıdım, oqpatqa degan sardor. Nega oqpatingni sochingga qadab yurmayapsan? Pantal seni Umatila Hindusi deb aytganida, o'shanda ko'nglimga shubha kelganda. Buni qara, adashmagan ekanman. Negaki yo'lni aylanib o'tishni taklif etding. Dara orqali o'tishga tishtirnog'ing bilan qarshi bo'lding, nega? Bu yurni qaytarish uchun. Qaislar oddiy askar Randallni o'ldirishdi. Nega uni ko'ksidan teshilgan burunlar qabilasi jangchilarining tumorini yechib olding? Bu bilan o'zingni fosh etding. Hindular hatto o'lim xavf solsa ham o'liklarning hurmatini joyiga qo'yadi. Oq tanlining buni tushunish qiyin. Nega meni o'ldirishlarga yo'l bermading? Shunda uyur soqchilarining soni yana bittaga kamayardi. Meni o'ldirishlarga yo'l qo'ymaydigan odamga yomonlik qila olmayman. Dara yopiq, istasak istamasak, Lakpay qal'asini chetlab o'tib keta olmaymiz. Men istamasam, uyur joyidan qimirlamaydi. Serjan juda yorda. Qal'aga qisqa yo'ldan ketishga kelishib olishdi chog'i. Bist du verrückt, wenn der Sergeant das sieht, lässt er dich neben den Packpferden herrennen? Der Sergeant kann nicht mal. Warum lebt er? Und Charlie ist tot. Wette, der steckt mit dem Scout unter der Decke. Daryoga yetib keldik. Xayriyat. Bu yerda o'tish joyi bormi? Oqim bo'ylab pastda tekislik yastangan. Unda yaxshi. Hoy yo'l boshlovchi. Nima bo'ldi? Nega egarni ichyapsan? Otlar ham dam olishi kerak. Men ham. Hantel. Eshitaman, ser. O'tish joyini topishlari bilan meni uyg'oting. Xo'p bo'ladi, ser. Qaysilar yana shu atrofdami? Bugun ko'rmadim. Hey! Komm mal her. Hier ist das Gras schön weich. Hey! Na gut, dann eben heute Abend. Shu yerda bir kecha yotib qolsak bo'lmaydimi? Kayuslarning hududi shu yerda tugaydi. Diqqat bilan quloq sol. Mayor senga ishonmaydi.
Seni bir marta qutqarib oldik. Keyingi safar miltiqqa haqiqiy o'q solinadi. Kayuslardan nimalarni bilding, shuni ayt. Ular ayollar va bolalarning qotili hali ham tirikligini aytishdi. Sen nima deysan? Fikrimcha, qoyani kayuslar daradan o'tib ketgandan keyin portlatgan ko'rinamiz. Daryoning mansabida kechuv joyi bor, biroq u yerda kayuslarning pistirmasi bo'lishi mumkin. Bu holda daryodan o'ta olmaymiz. Demak, u yer shu yerdan o'tish kerak. Nima? Suzib o'tadimi? Mashaqqatli yo'ldan keyin, hamma suzishni biladimi yo'qmi noma'lum. Otlar suzishni biladi. So, wer auf das ungesattelte Pferd nicht drauf kommt oder zuerst runterfliegt, übernimmt die Packpferde. Bestechung, das gilt nicht. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben. Na gut, Hunter. Gut. Und nur du, Paul. Gib ihm Schnaps. Sir, turing. Oh, mayor. Meni avf eting. Yo'lga tushamiz. Quvonarli xabar. Endi pastga qarab yuramiz. Kechuv joyi yo'qmi? Bor. Ammo u yerda kayuslarning pistirmasi bo'lishi mumkin. Dahshat. Hunter, men bilan yuring. Biror nimadan shubhalanyapsizmi, sir? Yo'q, hamma yoq tinch. Nariga qirg'oqqa o'ting. Men saf oxirida boraman. Mayor, ehtiyot bo'ling. McCoin. Olga. McCoin, jilovni qo'yib yuboring. Tezroq. Qo'yib yuboring. Jilovni qo'yib yuboring. Tezroq. Asl media.net siz izlagan filmlar makoni.
Los, gib her. Ist noch was drin? Ja. Das Bettgestell vom Vater. Jim, tezroq uyga kiringlar. Kecha ketish kerak edi. Eshikni yop. Nara tur. Xavf xatar arada qizlarim. Hey! Kayuslar uyur bilan keldi deb o'ylabmiz. Tanishtirishga ruxsat bering. Mayor Benningem, Zobit Brooks, Serjant Anderson. Xursandmiz. Xush kelibsiz. Sam Parker. Bu esa meni qizlarim. Caroline va Jane. Hey, hey, hey! Mayor, uyurni o'tkazib oldik. Oh, xonim, Thomas Hicks. Juda xursandman. Rahmat. Yaşasın Şolbey koşunumuz. Yaşasın. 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 Biz Wyoming'e ketyapmiz. U yerda minnatdorman. U yerda marhum xotinimning qarindoshlari yashaydi. Bilasizmi, bu juda uzoq va xavfli yo'l. Undan ko'ra ertaga biz bilan ketganingiz ma'qul emasmi? Biz Lepke qal'asiga ketyapmiz. Rozi bo'ling. Ertaga kech bo'ladi, mayor. Biz bugun ertaroq yo'lga tushamiz. Meni oilam eng oxirida ketyapti. Hamma qo'shnilar allaqachon ketib bo'lgan mol-holni sotish uchun ushlanib qoldik. Kayuslar haqida nima deya olasiz? Ancha yillardan beri ular bilan tinch totuv yashab kelayotgandik, ammo oxirgi paytda ular nimadandir juda bezovta. Tushunarli. Ular rezervatsiyada yashashni istamaydi. Immer noch Durst? Halt's Maul. Ja, ja. Halt's Maul. Yüklerimiz ortilgan otlarni yo'qotdik. McCoy'im bilan mayor cho'kib ketishiga sal qoldi. Kayus nicht fangen. So fängt man die Kayus. Colonel Howard ist ein erfahrener Offizier. Das verdammte Scheißschloss klemmt! Schuld an dem Tod von meinem Freund Charlie! Ich dachte, hier ist ein Schießwettbewerb. Hört er sich so an?
An einem Saufwettbewerb bin ich aber nicht interessiert. McCown schlägt da alle mit Längen. Oh Mann. Hicks, packen Sie mir an! Schade, dass man nicht beides kann. Musik machen und tanzen. Mit Ihnen hätte ich gern. Meine Eltern sind vor 30 Jahren hierher gekommen. Als meine Schwester geboren wurde, ist meine Mutter gestorben. Das waren schwere Jahre. Ich habe schon mit 5 Jahren bei der Arbeit helfen müssen und immer meine kleine Schwester, meine kleine Schwester. Nein, nicht, bitte, bitte nicht. Lieutenant! Raus hier! Der Major hat eine verdammte Wut. Der Farmer sagt, die Fort ist nur heißt gleich. Ach, besser, Sie kommen. Falls ein Ersatzmann gebraucht wird. Verdammt guter Tag heute. Eben habe ich von Mr. Soames erfahren, dass hier in unmittelbarer Nähe eine Furt ist. Kaum eine halbe Meile entfernt. Und wir mussten mit Sack und Pack durch den Fluss schwimmen. Und warum? Weil Sie immer noch in dem Wahn leben, hier das Kommando zu führen. In Wirklichkeit haben Sie es längst an den Scout abgegeben. Randall ist tot. Wir haben Packpferde verloren. McGowan wäre fast ertrunken. Und was wird das nächste sein? Jetzt ist Schluss damit. Bolde bas. Bugundan etibaran fakat ozum buyruk beraman. Hicks Hunter. Yol boshlovchining qo'lini bog'lang. Va to qalaga yetib bormaguncha uni ko'zdan qochirmang. O'zingizni bosing, mayor. Birdan dadilligingiz tutib qoldimi, ser? Darada sizga suiqasd qilishgani va sal bo'lmasa daryoda cho'kib ketay deganingiz yodingizdan ko'tarildimi? Arqonni tugun qilib chiq. Akangdan noma kelibdi deb o'ylashsin. Ular seni tutib zanjirband etadi. Shunda xuddi tosh kabi qotasan. Ularni o'ldiraylik degan taklifimga nega rozi bo'lmayapsan? To'g'ri yo'l tutyapman. Hozircha to qalaga yetib bormaguncha ularni o'ldirib bo'lmaydi. Hammasini tushundim. Juda kuchlisan, lekin kurashishni istamayapsan. Unda o'zim kurashaman. Shunda arqonni tugun qilib boylashning ham hojati qolmaydi. Eshitaman, sir. Tushuntirib berishingizni so'rayman. Nega Randallni gapini menga aytmadingiz? Sizni uni o'limida osongina ayblashlari mumkinligini tushunyapsizmi? Caroline, tezroq o'tir. Ota, nega bunchalik shoshyapmiz? Tezroq bo'l. Bu yerda qolishdan ma'no yo'q. Ularni orasida kuyov bo'lishga loyiqi yo'q. Parker, 2 soatdan so'ng qosh qorayadi. Maslahatimga kiring, shu yerda qoling. Ilojim yo'q. Majburmiz. Bu buyruq, biz bajaramiz. Mayor seni qamashga buyruq berdi. Duduqlanishni bas qil. Uni bir marta asirga olganding. Buni qanday qilganingni ko'rsat. Qo'y sen. Tur. Tur dedim. Yaxshi. Balig'ni mendan narroq ol. Qamoqqa olinding. Barakalla, boplading. Uni o'rnida bo'lsam, allaqachon yiqilib tushib va o'zimni bog'lashlariga jim qarab turardim. Hey, yong'in! Yong'in! Bu yerda nima qilib yuribsan? Bu yoqqa olib kel uni. Xo'p bo'ladi, sir. Qani yur. To'xta. Hey! Nimani yashiryapsan? Otlar! Hey!
Bir-biriga xabar jo'natish usuli. O'sha narsani yashirib, uydan chiqib ketayotganida ushlab oldim. Bu yoqqa olib kel. Qani yur alvasta. Unga tegma, bo'lmasa hech narsani aytmaydi. Buni menga kichkina og'am ayyor tulki jo'natgan. Menimcha, u shu yerda. Xo'sh. U senga nima xabar jo'natibdi? Singlim unutmasin. Kichkina og'aning ko'zlari uni doim kuzatib yuribdi. Bu narsa uyga qayuslar o't qo'yganidan va ular shu atrofda izg'ib yurganidan darak beradi. Bo'lmagan gap. Unda bizga hujum qilgan bo'lardi. Makoin, Hicks, qizni daraxtga shunday bog'langki, olov doim yoritib tursin. Xo'p bo'ladi. Kayuslar ko'rinishi bilan ularni otib tashlayman. Juda soz Anderson. Balki bu narsa kayuslarni cho'chitar. Serjant Anderson. Qadringizni ko'taring, serjant. Yon atrofda birorta ham kayus yo'q. Buni ta'kidlayotganimga hayron bo'lyapsizmi? Mayorning haddan ortiq hushyorligi uyqumni o'chirib yubordi. Ehtimol yo'l boshlovchi bizni hayotimiz xavf ostida deganda haq bo'lgandir. Shuning uchun yo'l boshlovchimiz kechasi nima qilishini bilishni istadim. Bewegte nicht mal den kleinen Finger. Aber jemand anders war sehr aktiv. Seine Braut. Erst hatte sie am Farmhaus zu tun und dann musste sie ja auch noch die Knotenschnur finden. Natürlich erst als Hicks angerannt kam. Na nun staunen Sie doch mal ein bisschen, Sergeant. Wer hat den Schuss abgefeuert? Erst beantworten Sie mir folgende Frage, Sergeant. Seit wann wissen Sie, wer der Scout wirklich ist? Schon vor der Kriegsgerichtsverhandlung oder erst, als Sie die Feder in die Baumrinde steckten? Also raus mit der Sprache. Warum haben Sie geschwiegen? Hätten Sie meinem Vorschlag, ihn nur zum Schein zu erschießen, zugestimmt, wenn ich Ihnen vorher gesagt hätte, das ist der Unterhäuptling der Neperse. Ich bin sicher, dass dies... Korb turganingizdek o'qtilishga harakat ham qilmadi. Lekin biz u yerni albatta qal'aga yetkazib borishimiz kerak. Gapimga qo'shilasizmi? Zobit, nima deysiz? Kim o'qizda? Sizmi? Ha. Yo'l boshlovchi bizga yordam beradi. Uyquchi mayorimiz shataloq otib qochishini jon deb tomosha qilardi. Zobit, serjant, turing. Qalaga yetib borishimiz bilan unvoni o'zingizdan katta boshliqning buyruqlarini mensimaslik va yolg'on axborot tarqatganingiz uchun sizlarni tribunalga topshiraman. Bu yo'l boshlovchi kim? Javob bering. Tribunalga topshirish sizni sevgan mashg'ulotingiz. Qo'lingizdan boshqa narsa kelmaydi. Zobit Brooks, qurolni topshiring. Shu daqiqadan boshlab siz qamoqqa olindingiz. Aqlingiz joyidami, ser? Bu nimasi? Qanday haddingiz sig'di? Serjant Anderson. Tommy, nima bo'lyapti? Bunaqa tomosha har kuni bo'lavermaydi. 50 dollar tikaman. Sen kim tomondasan? Xursandmisan? Biz tentakmiz, chunki seni qarmog'inga ilindik. Faqat Anderson emas. To'pponcha o'qlangan. Seni otib tashlayman. Faqat ertaga uyurni qal'aga yetkazib borganingdan so'ng. Ser, mayorning qurolini menga bering. Ertaga tong otganda uyur bilan qal'aga kirib boramiz.
Zobit Brooks, sizga oldinda yurishni buyurgandim. Hantel, siz boşsiz. Endi mayorning enegasi emasman. Hantel, shu yerda qoling. Qachongacha maynavozchilik qilasiz? Sizni ahmoqona buyruqlaringizga tupuraman. Hech qisi yo'q, qal'ada sizni tribunal kutyapti. O'sha yerda hammasi uchun javob berasiz. Jinorsin, olg'a. U yerda nima bo'lyapti o'zi? Kecha boksda kuch sinashdi. Bugun otda yurishdi. Ertaga bir qadah viski ichib, do'stona quchoqlashishadimi? Mayor! Xursand bo'ling, mayor o'ldi. Undan qutuldingiz, ammo men bu haqda qal'aga xabar qilaman. Chunki uni siz o'ldirdingiz. Siz. O'z ko'zim bilan ko'rdim. Jinimi siz nima balo? Bu baxtsiz hodisa. Yo'q, adashyapsiz. Bu qotillik, men guvohman. Hantel, buyuraman. Orqaga qayting. Hoziroq. Hey, und der hier? Da kommen schon die ersten Trauergäste zum Leichenschmaus. Ein Frack und mit frisch gewaschenem Hals. Und Sie? Sie wünschen sich sicherlich ein feierliches Begräbnis im Vor. Nicht wahr, Sir? Lässt sich machen. Mit Ehrensalut aus 20 Ohren und hinterher einem guten Schluck Whisky für alle. Oh, Major. Machen Sie sich doch nicht so schwer. Hozir qochib qolishni istamaysanmi? U yer qo'lingdan ketdi. Nimaga umid qilyapsan? Menimcha qal'a tomondan tutun ko'rinayapti. Kayuslar shu yaqin atrofda. Nega hujum qilishmayapti? Jinursin nimani kutishyapti? Eshityapsizmi, ser? Ozgina bo'lsa-da umid borga o'xshaydi. Eshityapsizmi? Janubi sharq tomondan. Kim o? Balki bu General Geyberdir. Shuning uchun kayuslarning tovushi o'chgan. Qani endi shunday bo'lsa. Ammo quvonishga hali erta. Ser, teshilgan burunlar qabilasi u yerga olib kelindi. Bu yerda nima bo'ldi? Qo'shinimiz tormor etildi. Yordam kelishini kutayotgandik. Mana ish nima bilan tugadi. La'nati kayuslar meni shu yergacha ta'qib etib kelishdi. Tuzoqqa tushdik. Afsus. Afsusdaman. Lepki qal'asi shumi, serjant? Shunaqa edi. Olg'a. Mit 7 Mann. Die ganze Herde. Wo ist der Major Bennigan? Wir hatten einen guten Scout, Sir. Hey, Scout, komm mal her! Da ist der Mann.
Kalpoğini geç. Roparangizda kim turganini bilasizmi? U o'z uyurini boshlab ketdi. Otib tashlang. Sen meni qabilamning qotilisan. Bu qilmishing uchun adabingni beraman. Kayuslar, hamma o'z joyini egallasin. Otaç. To'xta. To'xta. To'xta, qizil tanli itvachcha. Seni o'ldiraman. Xudoga o'qizmang, o'qlarni ayang. Auf, mach mir einen Druckverband, schnell! Kommen Sie zurück! Zurück! Scheiß Kerl. Los! Hey. Lieutenant! Das ist mein Pferd! Verschwinde! Warum kommst du her? Siehst du nicht die Kajüs? Der Major wollte unbedingt hierher. Eine Menge Kleinholz für den Winter, aber ein bisschen ordentlicher stapeln müssten wir es vielleicht. Oh, Verzeihung, Sir. Die sind schon zur Schlussparade angetreten. Oh. Die werden doch nicht etwa... Na? Haben die ein Glück? Wollen wir sie gefangen nehmen? Ja. Hast recht, wir lassen sie laufen. Komm, ich nehme dich ein Stück mit. Meinetwegen bis zur Herde. Ich mache in Zukunft nur noch Verwundeten und Leichentransporte. Na? Lohnt sich die Sache. Willst du mit einsteigen in das Geschäft? Hicks und Hunter,
Transporter aller Art. Kannst mir vertrauen, ich habe eine Nase für gute Geschäfte. Das hat schon mein Vater gesagt, als ich seine vernickelte Tasche nur einem blinden Straßenhändler für Silbern verhökert habe. Und meiner Mutter ihre eigenen weißen Brautschuhe schwarz gefärbt für $2. Glaub mir, auf mich ist Verlass. Weiße Feder! Die Herde bleibt! Qilmishingizga yarashasini oldingiz. Sizlarga la'natlar bo'lsin.